Kimga qiziq bo'lsa, telefon magazinda ishlash, telefon master qilish, ustachilikda, короче. Shogird olamiz. Verta. Vertani originali $4000 turadi. Bu shunaqa noyob telefonda. Uncha muncha iPhonechilar ham chichib yuboradi buni oldida. Men shu yerda ishlayman-da. Yangi ochganmiz. Ochiq yuzdan ko'rinmaydi. Telefonlar bor, yangi telefon. Короче, любой narsa bor. Kompyuter, kompyuter. Bu katta sheftiki, bu meniki. Sigaret meniki emas lekin. Steklo, steklo mana yangi kamera, ekran. Mana shu hammasi tepasi iPad, pasti Samsung, Redmi, ну еще так далее. Mana buni olib keldi bugun. Короче, ertaga buni programma qilamiz. iPhone, iPad. iPhone'mi, iPad'mi? Xullas shunaqa bizni ustaxonamiz. Mana bu o'tirib choy ichadigan joy. Xullas hamma yoq bor. iPhone'da anavlari. Короче, qopchiqlari. Mana buni men bugun oldim, короче, payatnik, telefonni payatnigi. Mana bu perforat, короче, mana budan Maketa Shurpower. Mana buni uyga jo'natamiz qorani. O'zim shu yoqda ustaxona ochaman deyapman. Mana bunga, mana bundan ham bitta olaman deyapman. Bu sal qimmat ekanda. Telefon ustalariga eng важный payatnik mana shu pechka, обязательно pechka. Обязательно mana shundan. Bu kleni qiradi orqasidan kleni. Mana bu payatnik bizniki ishlatamizda buni. Mana bu, короче, durbin. Bu telefon sxemasini ko'rish juda ham qiyinki. Keyin mana bu narsa ham обязательно kerak ekan. Telefon zaryad olmasa, mana shunga tiqadi. Agar mana shu zaryad olyapti, olmayapti, mana shu ko'rsatadi ekan. Undan ham важныйsi bor. Telefonda zaryad shuni o'tirib qoladi, вообще yonmaydi. Mana shunga borib bitta tiqasiz shuni сразу telefon zaryad olmaydi degan telefon ichida zaryad olib ketadi. Qoyilmisizlar? Mana shunaqa. Kompyuter ham terib sotamiz. Mana bu kompyuterni olib kelib buni terish kerak. Planshet, planshet, soat, pog'ot, naushnik, kolonka, moshinda zapchasti, shu mashinaga qo'yadigan narsalar. Zaryadnik, bilmayman, naushnik, mana planshetlar, mana bular ham naushnik, AUX. Tepadagilar anavi, короче, akkumulyator ko'tarib yuradi-ku. Mana bu yangi telefonlar, o'zi 9 tami, 8 ta qoldi. Ko'pini sotib oldik. Redmi planshet, soat, короче, iPhone'dan ularni naushniklar 1700 so'm, 1700 so'm, 1,5 ming, 1,5 ming, 1,5 ming. Xullas shunaqa 2800 so'm soat. Bilmayman, soat taqsa nima bo'ladi. Eng qizig'ini aytaymi? 1,5 mingdan boshlanadi iPhone'da anavlari, qopchiqlari 2,5 minggacha ekan. 2,5 ming. Ular bitta qopchig'i hujjat qilsa arziydi. A biz mana bu yerda eng arzon telefon qancha bu yerda? 5800 so'm ekan. 1 yil garantiya, 1 yil. Ishlamay qolsa almashtirib beradi. Короче, mana shunaqa joylar, kamera. Короче, mana bu naushnik, naushnik вообще dahshat ekan. 1200 so'm. Короче, mana bundan. Mana bu kolonka 8000, mana bunisi 10 000. 1 metr. Yana nima? Документ отпечатка qiladi тоже. Короче, телик pelik, shunaqa narsalarda. Mana bu narsani kim biladi? Bu narsa shunaqa dahshat narsa ekan. Men buni nimaligini ham bilmasdim. Короче, mana bu yerda telefonlarda anonslari bor ekan, programmalari. Короче, shunday kirasiz. Masalan, любой bitta telefoni. Masalan, shu iPad bo'lsa, iPadni modelini shunday tanlaydi. Mana bu yerga klinkani shunday tiqadi. O'sha telefonni modelida qilib qirqib berar ekan. Короче, bu kafel kesaydiganda telefonni laminatini kesaydigan ekan. Xullas, shunaqa yomon emas. Mana telefonlar tayyor turibdi, egasini kutib. Ekranni almashtirdim bugun. Bir 7-8 ta telefonda. Xullas, bo'ladi, yomon emas. Kim o'rganaman desa, shogird oladi lekin. Men yaqinda chiqaman, ketaman. Mendan keyin shogird kelaveradi. Xullas, shunaqa gaplar. Soat 10 dan 10 gacha.